Assalomu alaykum va rahmatulloh aziz yurtdoshlar, kanalimiz a'zolari. O'rtog'im yangilik qilgan ekan, shuni sizlarga ulashgim keldi. Hop, bu o'tganda bir chiqarganmiz videosini. To'rtburchak qilib chiqargan edik. Latok qolibdi. Hozir endi buni pastini dumaloq qilib turib chiqaryapti ekan. Ko'pchilik telefon qildi, so'rashdi, ishlarini bitirib berdik. Endi bunga ham zakaz olamiz. Kimga shunaqa qoliplar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. O'rtog'imni o'zi yasab beradi. Nomerini qoldirib qo'yaman. Kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Ochilishlarini bitta ko'rsatib beramiz. Ochib turib, bittan ko'tarib olinaveradi bemalol. Yopilishlari ham, ochilishlari ham oson. Dumaloqligi ham suv yurishga zo'r. Çöpler, gelişleri ham zo'r. Nolga nol yopib beradi. Xohlasa suv chiqmaydi. Kimga shunaqa qoliplar kerak bo'lsa, narxi 2 million 500 ming so'mdan chiqarib beraveradi. Bu standart razmeri 48 ga, tagi 48. Endi bu ustki qismi bo'ladi. 48 ga 32 santimetr. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, telefon nomerini yozib qo'yaman.